Mana va nihoyat 2019 yilda hosili ham yetilib kelyapti. Hosillarda endi eng oldin pishadigani gilos, o'rik, shunga o'xshash meva sabzavotlar bo'lib hisoblanadi. Mana shu gilos mevasini dunyo bo'yicha, respublika bo'yicha, butun dunyo bo'yicha juda ham insonlarda qiziqish katta. Sababi juda xushtam yeydigan odam iste'mol qilish uchun hamma sev iste'mol qiladigan meva sabzavotlardan biri bu gilos. Endi gilosda dunyoda navlari ko'p, 80 xil, 100 xil navi bor. Endi buni hozirgi zamonda eng muammoli narsalardan bittasi gilosni changlatish jarayoni ancha murakkab kechyapti ilgarilarga nisbatan. Bundan 10 yillar muqaddam, 15 yillar muqaddam giloslarda changlanishi ja muammo bo'lmagan. Chunki har xil turdagi giloslar ko'p bo'lgani uchun changlanishi yaxshi bo'lgan. Hozirga kelib ko'plar o'zimizni Toshkent gilosi yoki kitobiy nomi shu Valovet sertsani juda ham talab kuchliligi uchun bir xilda qilib ekib olgani uchun changlanishi, changlatuvchisi yo'q bo'lib, changlanishi muammoga aylanib qolyapti. Shuning uchun changlanish haqida ham bo'ladi. Undan tashqari o'zini o'zi changlatadigan navlar ham bor. Bu navlardan mana juda keng tarqaldi intensiv bog'larda davlatni talabi, hukumatni talabi, zamonni talabi intensiv bog'lar yaratilyapti. Juda ham mamlakatimiz bo'ylab ko'p 100 gektar, 200 gektarlar, 300 gektarlar, hattoki 500 ming gektarlargacha bor. Ana shu o'zini o'zi changlatadigan navlar ustida ham izlanib ko'p mutaxassislar, olim agronomlar, boshqalar bilan bog'bonlar bilan birgalikda mana Yevropadan keltirilgan sortlar ustida ham qizg'in munozara bahslar ketyapti, ekilyapti, praktikada sinab ko'rilyapti. Mana shu navlardan bittasi mana Yevropa navlari bor. Kordiya, Simba va hokazo shunaqa ketaveradi, nomi ko'p. Biz esa mana o'sha Yevropa navlaridan bittasini oldida turibmiz hozir. Mana shu nav o'zini o'zi changlatadigan nav, hosildorligi juda ham yuqori bo'ladi. Mana shu hosildorligi yuqori bo'lganligi uchun biz Sidiqjon akalar bilan birgalikda mana shu o'zimizni mavjud gilos bog'imizda Yevropani ham 3 xil, 4 xil navini olib kelib ekib sinovdan o'tkazyapmiz. Mana bu yil uni natijasi chiqdi, chunki bunga 5 yil, 4 yil bo'ldi. Mana shu 5-4 yilda ichida qaysi oldin vaqtli pishishi, qaysi serhosil bo'lishi, qaysini kalibri katta kichikligi yaxshi bo'lishi ustida ancha kuzatuv, bir hali tajriba ishlarini o'tkazib bu yil shuni nimasiga nihoyasiga yetkazyapmiz. Mana shu ko'rib turganimiz o'sha Yevropa navlaridan bittasi juda ham chiroyli hosil bergan. Bu hosildorlik bo'yicha o'zini o'zi changlatib ko'p hosil qilish bo'yicha sinovdan o'tdi. Juda ham buni ekib ko'paytirib, demak, katta maydonlarga ekib ko'paytirsa bo'ladigan nav ekan. Sahrlari ham yaxshi, katta kichikligi ham yaxshi. Mana bu yerda bitta shoxini ko'tarib ko'rsangiz, o'sha gilosda eng katta yo'g'on shoxida boshidan oyoq o'sha qancha gullagan darajada kamida 80%, 90% o'shagan. Changlangan va meva hosilini bergan. Shirinligi ham, yirikligi ham o'sha valvi sertsa gilosimizga ancha yaqin turadi. Shuning uchun changlatuvchi nimalarga qiynalayotgan odamlar uchun mana shunday o'zini o'zi changlaydigan navlarni ko'paytirsak ham bo'ladi deb mana tavsiya beryapmiz. Pastidan o'sha eng eta qismidan tepa, eng tepa qismlargacha bo'lgan joylarda ham mevasi to'la va razmerlari, o'lchamlari eng tepasi bilan eng pastiniki ham kalibrlari bir xil hammasini. Shuning uchun shu navlarni ko'paytirish uchun ham harakat qilyapmiz. Hosildorligi ham yomon bo'lmaydi. Qandlilik darajasi ham qolishmaydi uncha gilosikidan. Shuning uchun albatta shuni tavsiya etilyapti. Endi rasmlarda ham ko'rinadi.
tasvirlarda ham ko'rinadi gilos. Lekin haqiqiy qo'lingiz bilan mana shunday ko'paytirib, ekib, sinovdan o'tkazgan bu boshqa. Rasmda chiroyli ko'rinib qolishi mumkin-da. Lekin o'zini haqiqiy shunaqa ekib, sinovdan o'tkazilsa, bu yana ham odamga ishonch beradi, ishonch. Mana endi eng pastki qismlarini ko'rsangiz ham, hosildorligi juda g'uch solgan. Katta kichiklik razmeri bo'yicha ham katta kichikligi bir xil. O'sha eng tepa qismidan qolishmaydi. Buni mana shu afzalliklari ham bor. Mana shunda yuqori sifatli hosilga erishishi endi albatta qanaqa omillari bor degan savol tug'iladi. Bu savolga birinchi o'rinda gilosi o'sha yoshligidan boshlab shakl berishga bog'liq bo'ladi. Shakl 99% mevaning sifati, uni katta kichikligi shaklga bog'liq bo'ladi.